Toshkentimning havosidan ko'z yoshlanar, burun bitar. Tez kunlarda balki hamma противогаз ga ham o'tar. Osmon o'par binolar bor, ichlari bo'sh, egasi yo'q. Bunga sabab u uylarda haligacha kadastr yo'q. Bunga sabab u uylarda haligacha kadastr yo'q. Uylar quring, puldor akam, changdan odam o'larmidi? Gaz o'rniga o'tin yoqsak, kosamiz oq bo'larmidi? Vatanparvar akajonlar, har qadamga radar qo'ying. Shofyorlarni zor qaqshatib bergan puliga siz to'ying. A'lo o'qib, doktor bo'lib, ozdiraman deb turib, operatsiya qiladilar o'z nafsini semirtirib. Oxirida o'xshamasa, turli bahonalar.